Dobry den. Xayrli kun. O'tgan hafta men sizlarga Humans operator bilan aloqa haqidagi tasavvurlarni qanday o'zgartirish haqida gapirib bergan edim. Shuningdek, Humans xizmatlarining bir qismidan qanday qilib bepul va cheksiz foydalanishda davom etish haqida so'z yuritgan edik. Har kuni minglab foydalanuvchilar Humansga ulanmoqda. Chunki bizning xizmatlarimiz odamlar uchun qulay va foydali tarzda yaratilgan. Biz o'zbekistonliklarga noyob mobil aloqa xizmatini taqdim etamiz. Mijozlarimiz bepul Telegram va tarmoq ichidagi cheksiz qo'ng'iroqlardan foydalanishlari mumkin. Humansda siz faqat o'zingiz foydalanmoqchi bo'lgan xizmatlarni tanlaysiz. Misol uchun, siz 7000 so'mga istalgan ilova uchun cheksiz internet ulab olishingiz mumkin. Humansning noyobligi faqat mobil aloqa bilan cheklanib qolmaydi. Humans shuningdek qulay moliyaviy xizmatlarni ham taqdim etadi. Bugun men Humans Visa bank kartasining imkoniyatlari haqida batafsil to'xtalib o'tmoqchiman. Va ushbu kartadan qanday foydalanishni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Birinchidan, bugungi kunga kelib, mijozlarimiz uchun 300 mingdan ziyod Humans Visa bank kartalarini chiqardik. Kartani Humansning istalgan savdo nuqtasiga borib, 2 daqiqa ichida qo'lga kiritishingiz mumkin. Keling, buni amalda sinab ko'ramiz. Bank kartasini olish uchun o'zingiz bilan pasportingizni olib kelasiz. Humans maslahatchisi pasportingizni planshetda skaner qiladi va bizning tizimimiz shartnomani shakllantiradi. Siz shartnomaga planshetda imzo chekasiz. 1 daqiqadan keyin siz ism-familiyangiz aks etgan Humans Visa kartasini qo'lga kiritasiz. Humans Visa kartasi Humans SIM kartasi bilan birga taqdim etiladi. Mutlaqo bepul. Biz kartani chiqarib berish va uning xizmat ko'rsatishi uchun pul olmaymiz. Kartangizda depozit bo'lishi talab etilmaydi. SMS xabarnoma xizmati ham mutlaqo bepul. Ikkinchidan, Humans Visa kartasini siz faqat Humans mobil ilovasida faollashtirishingiz mumkin. Shuningdek, siz kartadan foydalanish uchun ilovada PIN kod o'rnatib olishingiz mumkin. Bu juda qulay va maksimal darajada xavfsiz. Kartadan foydalanishda PIN kod o'rnatish uchun kartalar bo'limida kartani faollashtirish tugmasini bosish kerak. Xavfsizlikni ta'minlash maqsadida ilova kartangizdagi raqamlarni kiritishni so'raydi. Shundan keyin siz kartadan foydalanish uchun PIN kod o'rnatishingiz mumkin bo'ladi. PIN kod takrorlanuvchi sonlardan va 1 2 3 4 sonlaridan iborat bo'lmaganligi ma'qul. Iltimos ushbu PIN kodni eslab qoling. Qo'llab-quvvatlash xizmatimiz uni tiklashga yordam bera olmaydi. Chunki xavfsizlik nuqtai nazaridan siz yaratgan PIN kod bizning tizimimizga uzatilmaydi. Endi sizning kartangiz faollashtirildi va siz undan foydalanishingiz mumkin. 3-dan, Humans Visa hisobini ilovada yoki humans.uz saytida istalgan banking, hatto chet el bankining Visa, Mastercard kartalari, shuningdek, Uzcard va Humo kartalari orqali to'ldirish mumkin. Hisobni to'ldirish uchun komissiya olinmaydi. Biz O'zbekistonda hali hech kim qo'l urmagan ishni amalga oshirdik. Ya'ni bank kartasi hisobini mobil operator hisobi bilan birlashtirdik. Boshqacha qilib aytganda, biz shaffof xizmat ko'rsatuvchi operatorni qulay moliyaviy servis bilan jipslashtirdik. Shuning uchun Humans Visa bank kartangiz hisobini to'ldirishda Humans telefon raqamingizni ko'rsatsangiz kifoya. Ya'ni siz Humansning yagona hisobini to'ldirasiz. Saytimizda yoki ilovamizda hisobni to'ldirish tugmasi orqali boshqa bank kartasi bilan to'lov qilish shakliga o'tasiz. So'ng Humans telefon raqamingizni, to'lov miqdorini va bank karta turini tanlashingiz kerak bo'ladi. Keyin karta ma'lumotlarini ko'rsatishingiz, kartaga bog'langan oldingi raqamingizga yuborilgan tasdiqlash kodini kiritishingiz lozim. Shundan so'ng Humans hisobingizga pul mablag'i o'tkaziladi va Humans Visa bank kartangizda mablag' paydo bo'ladi. 4-dan, Humans kartasining asosiy afzalliklaridan biri, bu kartadan nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning har qanday mamlakatida foydalana olish imkoni. Siz dunyoning istalgan nuqtasida xaridlar amalga oshirishingiz va Visa logotipi bo'lgan bankomatlardan naqd pul yechib olishingiz mumkin. Shuningdek, siz chet el onlayn do'konlarida tovarlar xarid qilishingiz, xaridlar uchun to'lovni xavfsiz va vositalarchisiz shaxsan o'zingiz amalga oshirishingiz mumkin. 5-dan, bizning kartamiz ehtimol O'zbekistonda, balki butun dunyoda foydalanish uchun eng xavfsiz bo'lgan karta. Biz o'ylab topgan mobil ilovadagi funksional sizning pullaringizni himoya qiladi. Siz onlayn do'konlarda to'lov qilish imkoniyatini yoqib yoki o'chirib qo'yishingiz mumkin. Ya'ni hech kim sizning xohishingizsiz internet do'konlarda, mehmonxonalarda yoki aviakassalarda hisobingizdan pul yechib ola olmaydi. Shuningdek, siz naqd pul yechib olish va oddiy do'konlarda karta orqali to'lov qilish imkoniyatini ham cheklashingiz mumkin. Agar mabodo kartangizni yo'qotib qo'ysangiz, siz uni sanoqli soniyalarda o'chirib qo'ya olasiz va pullaringizning xavfsizligini ta'minlaysiz. Hozir men ilovada kartadan foydalanish imkoniyatini yoqaman. Biz bankomat orqali kartadan naqd pul yechishga urinib ko'ramiz.
Endi esa Humans Visa kartasi bilan men sevgan kapuchino qahvasiga to'lov qilib ko'raman. Rahmat. 6-dan Humans hisoblari o'rtasidagi o'tkazmalar yoki boshqacha qilib aytganda Humans kartasidan Humans kartasiga pul o'tkazish yoki Humans kartasidan Humans telefon raqamiga pul o'tkazish komissiyasiz amalga oshiriladi. Hozir buni mobil ilova yoki sayt orqali Humansning boshqa foydalanuvchisi hisobini to'ldirgan holda amalga oshirish mumkin. Tez orada biz ushbu interfeysni soddalashtiramiz va undan foydalanishni qulay va oson qilamiz. Shuningdek, biz Humans kartalardan boshqa kartalarga, jumladan mahalliy Uzcard va Humo kartalariga o'tkazmalarni ishga tushiramiz. Shunda ushbu ekotizim to'liq shakllanadi. Bu o'tkazmalarni barcha yo'nalishlarga amalga oshirish imkoni paydo bo'ladi. Biz sizning tasavvuringizdagi moliyaviy xizmatlarni o'zgartirgan holda Humans Visa kartalarining imkoniyatlarini doimiy ravishda kengaytirib boramiz. Tez orada siz Humans kartasi orqali Rossiyaga va Rossiyadan komissiyasiz pul o'tkazish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Bir necha oydan keyin Humans mijozlari aloqasiz to'lovlardan foydalanishlari, kreditga pul olishlari va bir-birlariga QR kod orqali tezkor o'tkazmalar amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. Biz mahsulotimizga yangi funksionalni joriy qilishda davom etamiz. Yaqin orada biz siz bilan yana ko'rishamiz. Hozircha Humans Visa kartasi bilan xaridlaringiz yoqimli bo'lishini tilab qolaman.